O'zim ham Realchiman. Abukam ham Realchilar. Hozir abukamni sinab ko'ramiz, ya'ni kiyimiz. Qo'limda Barselonani formasini kiyadi, diskga Barsa deb baqiradi. Shart berishdan oldin birinchi kimni muxlis ko'pligini bilib olaylik. Real bormi? Barsachilar bormi? Cho'tda sinab olamiz hozir bu sizni. Kiymasamchi. $1000 ming ishtirafsangiz. Men qanaqa baqirishni bilmayman, odamlar o'zi o'rgatadi sizga. Nima deyish kerak? Bo'ldi, diskga Barsa deb baqirib beradi. Ye.